Sabr deganda hayolingga qaysi payg'ambar keladi? Ayub alayhissalomdir shayxim. Shayton bu shavkat va azamatini ko'rganida Haq taologa iltijo qilibdi. Ayub alayhissalomni sinash uchun izn so'rabdi. Haq taolo qabul qilibdi. Bir toqqa chiqibdi. Tog'da Ayub alayhissalomni sigirlari o'tlayotgan ekan. Shunday hayqiribdiki, sigirlari o'lib. Ey Ayub, boshingni sajdaga qo'yib turibsan-ku, ammo sendan jahli chiqdi va tog'dagi barcha hayvonlaringni jonini oldi. Hayvonlar bilan meni nima ishim bor? Men ojiz bir qulman va yana sajda qilibdi. Ayub alayhisalomning 9 qizini halok qilibdi. Yana Ayub alayhisalomning oldiga boribdi. Allohni sendan jahli chiqdi va barcha qizlaringni jonini oldi debdi. Ayub alayhisalom yaratgan va jon bergan u edi va o'ldiradigan ham udir dedi va yana sajda qildi. Shayton Ayub alayhissalomni yo'ldan ozdira olmagach, Haq taologa iltijo qildi. Bu Ayub qulingga qanday ham yuksak sabr beribsan? Molini tamoman yo'q qildim. Ko'nglini sendan ayirmadi. Bolalarini halok qildim. Yana ko'nglini sendan ayirmadi. Ya marhaba.